Kibir və onun xətri. Abduri Muhammed Yusuf. Peyğəmbər əleyhissalam kibirni tunuşturub mundaq degan. Kibir haqni qəbul qılmaslıq və kişilərni közgə ilmaslıqdır. Peyğəmbər əleyhissalam bu iki cümləlik ixcham söz bilan intayin çoğunqur və kəng mənini aydınlaşdırğan. Haqiqatni qəbul qılmaslıq deganning ma'nosi o'zining nazarida yuz obro'yda yoki boyliqda yoki mansabda yoki hurmatda yoki nasabda tuvan sanalgan yoki o'zi yoqtirmaydigan birining haq so'zini yoki uningdagi ijobiy taraflarni e'tirof qilmaslik deganlikdir. Kibirning bu turi hozirgi Uyg'urlarda, jumladan ilm ahillarida xeyli ko'p umumlashgan bo'lib, ilmda o'zidan yuqori yoki o'zi bilan teng darajada turgan kishilarning ijtimoiy uchur vositalari tarqalgan yozmalarni o'qishdan, so'zlarini anglashdan rahatsizlanish, garchi o'ziga foydali yozma yoki so'zlar bo'lsa-mu, qasddan atlab o'tib ketish, boshqalarga tavsiya qilmaslik, baharlamaslik, o'z bilmaydigan masalalarni o'zining tangtishlaridan yoki o'zidan yuqori kishilardan so'rashdan siqilish, o'z bilmaydigan masalalarni "men buni bilmayman" deyolmaslik, gapni yo'rg'iltib o'zini haqli qilib ko'rsatishga tirishish, o'ziga raddiya berilishdan o'limdan qo'rqqandek qo'rqish, o'zi ko'p narsalarni bilmaydigan turuqliq, bilganlarni yaratmaslik, boshqalarning fazilatini va ortiqchiliklarini e'tirof qilmaslik qatorliqlarning hammasi kibirdan sanaldi. Kishilarni ko'zga ilmaslik deganning ma'nosi faqirlarning odatdagi kishilarning yiniga kelganda o'zini ularga tang qilmaganlikdan g'adiyib o'zini cho'ng tutish, ularga so'z qilishdan qisilish, ularning so'zlarini xushyoqmagan qiyofatda anglash va ko'rgan musulmonga salom qilmaslik qatorliqlarni ifodalaydi. Mundaq qilish insonlarning hurmatdan iborat Alloh taolo ato qilgan tabiiy haqqini dafsanda qilganlik, ularni azorlaganlik va o'zini Alloh taoloning jazosiga tutganlikdir. Kibirning bu turimi biz Uyg'urlarda xususan bilim bor yoki boyligi va yoki mansibi va shuhrat bor kishilarda ko'proq umumlashgan. Kishilarga ikki xil muomala qilish xohishi bizda bak og'ir. Мәсәлән, nurg'un kishilar qarshi tarafga uningdan qanchalik naf alg'il bo'lganligini, uning o'ziga qanchalik foyda yetkazoladiganligini mo'ljalab turib muomala qiladi. O'ziga yiroqdan yoki yaqindan foydasi bo'lmaydigan kishi qanchalik katta o'lima yoki qanchalik mashhur ziyoli bo'lib ketsin, uningga ahamiyat berib ketmaydi. Ammo boshliqning yaqini, hatto odatdagi yaloqchisi bo'lsa-mu, uni qattiq hurmatlab ketadi, xushamad qilib ketadi. Ilmda yoki boyliqda shuhrat yo'q, biror mansib yo'q, oddiy-sodda yuradigan, ammo har kimga ko'ngilni ochadigan oq ko'ngil musulmon qarindishini ko'zga ilib qo'ymaydi. Bundaq ikki xil muomala qilish kesliga giribdor bo'lgan kishilar o'zining yaqin tuqqanlari, hatto qarindoshlari o'tirsimi ayrimchilik qiladi. Boylarga hijiydi, kambag'allarga qapg'in turdi. Heyt oyamlardimi avval boy tuqqanlarni, ondan oxirda kambag'allarni yo'qlaydi. Bundaq ayrimchilik bizga nədin gəldi? Halbuki bizning o'lgimiz va yo'lboshchimiz Hazrati Muhammad alayhissalom hammali kishiga barcha muhabbati va to'lib toshgan kamtarlik bilan muomala qiladi. Muomala qilishda boy kambag'al, obro'yliq, obro'ysiz deb ayirmaydi. Payg'ambar alayhissalom bilan ham suhbat bo'lgan odam Rasululloh meni hammadan bak yaxshi ko'rdi deb qiladi. Chunki Payg'ambar alayhissalom o'zi bilan uchrashgan har bir kishiga shunday tuyg'uni beradi. Qur'on Karim Luqman Hakimning o'g'li qilgan nasihatini bayon qilgan. Luqman Hakim mundaq degan: Ya'ni, kishilarni ko'zga ilmonlikdan, ulardan yuz o'rmagin. Yer yuzda g'adiyib yurmagin. Shaksizki, Alloh o'zini cho'ng tutib, maqtinib yurdiganlarni asla yoqtirmaydi. İnsaniyat tarixida Alloh taologa va uning xalqiga tunji qitim takabburlik qilgan maxluq iblisdir. Iblis o'zining takabburligi sababli Alloh taoloning rahmatidan qo'g'ilib, ta qiyomatgacha insonlarning va farishtalarning la'natiga uchrashga mahkum bo'ldi. Takabburlik qilguvchi shaytonning do'stidir. Kamtarlik qilguvchi Alloh taoloning do'stidir. Ya'ni Allohning so'ygan bandalari yer yuzida kamtarlik bilan mangadi. Kibirning xatri. Alloh taolo mutakabbirlarni qat'iy yoqtirmaydi. Chunki Alloh taolodan boshqa birining mutakabbirlik qilish haqqi yo'q. Kattalik babida Alloh taolo yeganidir.
Allah Taala mutakabbirlarni bu dunyoda azg'unlikda qoldirish bilan oxiratda qattiq azobga tashlash bilan jazolaydi. Yer yuzida yo'lsizlik qilib takabburlik qilganlarni mening oyatlarimdan yiroqlashtirman. Har qandaq mutakabbir zo'migarning dilini Allah mushundoq pechatlab etadi. Allah mutakabbirlik qilg'uvchilarni asla do'st tutmaydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: qalbida zarrachilik kibr bo'lgan odam jannatga kirmaydi. Bu haqiqatan qattiq ogohlantirish va cho'ng tahdiddir. Kibr kofirlikning yo'lidir. İblisning mutakabbirlik qilib, Allah Taolaning odamga sajda qilinglar degan amriga: "Men uningdan ustun, meni o'tdan yaratding, uni loydan yaratding" qarshi chiqib kofir bo'lib ketganlik qissasi hammaga ma'lum. Adam alayhissalomdan Muhammad alayhissalomga qadar kelgan barliq payg'ambarlarning haq da'vatiga tunji bo'lib qarshi chiqqan va iymondan mahrum qolganlar mutakabbirlar edi. İslamning ashaddiy dushmani bo'lgan Abu Lahab bir kuni sahobalardan birisi bilan Makka da uchrashib qoldi. Sahaba Abu Lahabdan: "Sen nimishqa Muhammad alayhissalomning diniga ergashmaysan? Uning dini haq emasmi?" deb so'raydi. Abu Lahab: "Uning dini haq emas, u yolg'onchi" deydi. Sahaba uningga: "Hozir bu yerda men bilan sendan boshqa hech kim yo'q. Sen rost gapni qilgin. Uning dini haq emasmi?" deydi. Abu Lahab bir tutib etib: "Muhammadning dini haq, u yolg'onchi emas" deydi. Sahaba: "Amsi nimishqa uning qarshi chiqsan, nimishqa musulmon bo'lmaysan" deydi. Abu Lahab: "Biz Mahsum aymog'idagilar, Abdul Manaf aymog'idagilar bilan yillarcha raqobatdamiz. Ular Ka'bani remont qilsa, bizmi qildik. Ular Ka'baga kelgan ziyoratchilarga taom bersa, bizmi berdik. Hamma yaxshilikda ular bilan baravar ketib baratdik. Endi qopib ulardan biri payg'ambar chiqdi. Bizda bo'lsa yo'q. Endi biz payg'ambarni nerdan topamiz? Şuğa eng yaxshisi yo'l Muhammadni inkor qilishdir" deydi. Demak, kibr Abu Lahabni imondan to'sib qo'ygan. Ömer ibn Xattab raziyallohu anhuning zamonida Arab yerim orolining shimolidagi G'assan arablarining podshohi Jabla ibn Ayham degan kishi xristianlikdan yenib islomni qabul qildi va Madinaga kelib xalfa Ömer ibn Xattab raziyallohu anhu bilan ko'rishdi. Xalfa uning beshidagi oltin tojini, kiyib olgan yipak kiyimlarini chiqarib tashlab, musulmonlarda ko'rishga buyurdi. Uni qiladi. Ondan haramga berib umr qilishga buyurdi. Jibla ibn Ayham Makkaga bordi. Umr qilish asnosida bir sahrolik arab uning peshiga dastlab soladi. Jabla ibn buning qattiq g'azablandi va sahrolik arabning yuziga mush bilan birni soldi. Sahrolik arabga bu bek ig'ir kelsa-mu, haramda uningga bir narsa demaydi. Xalfaga arz qildi. Xalfa Umar ibn Xattab raziyallohu anhu shu chaqda Makkaga kelgan ekan. Xalfa Umar Jabla ibn Ayhamni chaqirtib bu davoni surishti qildi. Jabla ibn Ayham mutakabbirlik bilan: "Men degan podshoh tursam, oddiy bir sahrolik kelib mening peshimga dastlab bo'lamdi" deydi. Hazreti Ömer onunğa bu qıstanğılıqda bulub turğan iş. İnsanlar hürmetde oxşaş. Sen onundan özür diligin. O kişisini keçirsimesli yo'q deydi. Jabla ibn Ayham üçün bir sahralıqdan özür dileş tolumu qiyin tuyuldu ve cezasını görüş üçün ədisi çoxum kildiğanlıqqa vədi berib ketib qalıdı. Ədisi Hazreti Ömer onu kütüdü. Amma o başqalarga tuydurmay öz yurtiga qaçıp ketgan bo'lib, yurtida islomdan yenib, qaytadan xristian bo'lib ketdi. Jabla ibn Ayham keyincha barliq dunyosidan va saltanatidan ayrilib, intayin xor va zabunliq hayot yashab, o'zining sahrolikdan uzr tilashni qabul qilmaganlikdan iborat shu bir qitimliq mutakabbirligi sababli umr bo'yi hasrat nadomat chekidi. Bu haqda pushaymonlik she'rlarni yozib qoldirdi. Oxiri kofirlik o'limida o'ldi. Kibrning eng yomon turi. Ko'p kishilar kibrni boyligi yoki mansibi va yoki ilmi bor kishilardilla sodir bo'ladi deb o'ylab qoladi. Amaliyotda yuqoriqlardan hech qaysi yo'q turuqliq kibr qilganlarmi bor. Bundaqlarning kibrisi haqiqatan to'limi yomon kibrdir. Chunki boy, olim, mansabdor kibr qilsa-mu, o'zida kibr qilgudek ortiqchilik bo'lganlikdan qiladi. Bunda qilishqo to'g'ri emas, ammo yo ilmda, yoki boyliqda, yoki mansabda yo'q, hech bir aloyligi yo'q kishilarning kibr qilayotganligini ko'ramiz. Ular fazilatlik boylarni so'kidi. Ilm ahllarini ko'zga ilmaydi. O'zini ulardan bilimlik chaqlaydi.
Mansabdorlarni arqisi tillaydi. Aldida ularga küçüklündü. Bundaqlarning kibir qilishi umuman hasaddan kelib chiqadi. Chunki ular yuqorqilarga hasad qilganlikdan kibir qiladi. Payg'ambar alayhisalom mundaqlar haqida: Qiyomat kuni Alloh 3 xil kishiga gap qilmaydi, qarabmi qo'ymaydi. Ular yashangan zinaxo'r, yolg'onchi podshoh va mutakabbir yo'qsildir degan. Chiroyli kiyinish kibir emas. Bir odam payg'ambar alayhisalomdan: "Ya Rasululloh, men kiyimimning chiroyli, oyoqimning chiroyli bo'lishini yoqtirman. Bu kibirdan sanalamdi" deb so'raganda payg'ambar alayhisalom: "Yo'q, Alloh taolo go'zaldir. U go'zallikni yoqtirdi" deb javob bergan. Allah va uning payg'ambari yoqtirmaydigan kiyinish takabburlikning kiyim bo'lib, kishilarga o'zini ko'rsatib, haqoratlik qilish uchun kiyiladigan kiyimlardir. Arablarda o'zini cho'ng tutganlar kiyimni nihoyat uzun kiydigan bo'lib, yerga tegib turadi. Islom shariatida shimni o'shqidan eshib turadigan darajada uzun kiyishning cheklanganligi bu sababdan bo'lsa kerak. Kamtarlikning cheki bor. Odam kamtarlik qildim deb o'zini kishilarga xo'r ko'rsatish, kiyimini chach-soqolini tuzab, pokiz chiroyli yurishning o'rniga paskina va kir kiyimlar bilan yurish, qo'lida botirib chiroyli kiyinmaslik hargizmi kamtarlikdan sanalmaydi. Chunki har narsaning bir chek-chegarasi bo'lgandek, kamtarlikning chek-chegarasi bor. O'zining chek-chegarasidan chiqib ketgan kamtarlik so'kiladi. Chunki bu holda u kishi ya kamtarlikni tark etib o'zini cho'ng tutishga, ya kamtarlikni oshirib o'zini har o'ringa tushirib qo'yishga yo'l tutadi. Har ikkala holat suyulmaydi. Shunga kamtarlik o'zining chek-chegarasi ichida bo'lish lozim. Payg'ambar alayhisalomning kamtarligidan o'rnak. Payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhisalomning oshkora yushrin butun ahvolini bildigan hayot sheriki Oyisha radhiyallohu anha payg'ambar alayhisalomning axloqini ta'riflab, uning axloqi Qur'on edi degan. Payg'ambar alayhisalom bilan birga yashagan va uning butun ahvollarini bildigan sahobalar Hazrati Muhammad alayhisalomning axloqini ta'riflab mundaq deydi: Payg'ambar alayhisalom birov bilan qo'l ilishib ko'rishsa, qarshi taraf qo'lini tortmaguncha uning qo'lini qo'yib bermaydi. Birovga salom qilsa, tabassum bilan to'liq salom qiladi. Qarshi taraf yuzini cho'rmaguncha yuzini boshqa yoqqa cho'rmaydi. Qandaqli bir o'ltirishlarda hargiz to'riga chiqmaydi. Balki qayerda bo'sh o'rin bo'lsa, shu yerda o'ltiradi. Sahobalarning uningda o'rnidan turishni yoqtirmaydi. Faqirlarni yo'qlab, hol ahvolini so'rab turadi. Ular bilan mungdishadi. Kasallarni yo'qlaydi. Bir odam payg'ambar alayhisalomning yiniga kirish oldida tortinganlikdan tamtirab qolganda, payg'ambar alayhisalom uningga: "Tamtirma, men podshoh emasman. Faqat Makkada qurtilgan go'shtni yeb hayot kechiradigan bir ayolning bolasiman" degan. Kibirdan saqlanishning choralari. Kibir oldi bilan qalbda bo'ladi. Ondan ish-harakatlarda va gap so'zlarda o'zini oshkorlaydi. Qalbga o'zini cho'ng sanash yoki maqtanish deganda istaklar kelgan hamon o'ziga kelib, o'ziga oz-tul ortiqchilikning faqatla Alloh taolaning in'omi yoki siniq ekanligini esga olish. Kibirning jazosini ko'z oldiga keltirish. O'zining bir tomchi arzimas sudan yoki manidan yaratilgan maxluq ekanligini, kibir to'g'risida kelgan oyat, hadislarni esga olish va Alloh taolo yuzinib o'zining ojizligini izhor qilish lozim. Aytilishicha, Allama Muhammad Mutavvalli Sha'raviy Saudiya Arabistonda mudarrislik qilayotgan kunlarning birida bir zalda leksiya so'zlab bo'lib, uyga qaytish yo'lda shofirga namoz vaqti emas bir vaqtda masjidning oldida to'xtashni aytibdi. Ondan Sha'raviy masjidning taratxonasiga kirib ketib chiqmabdi. Shofir bu nima ahvol deb taratxonaga kirsa, Sha'raviy taratxonlarni tozalayotgan ekan. Shofir bu hayronlikni mashinaga ketib o'tib Sha'raviydan so'raganda, uningga mundaq debdi: "Bugungi leksiyada kishilardan yig'iyotgan olqishlar menga ta'sir qildi. Shunga nafsimni adablay deb taratxonlarni tozalab chiqdim" degan ekan.